Bitta заправка 700 km пробег ni diz diz suradigan Cobalt avtomobilimiz tayyor bo'ldi. Super mega скидка larimiz davom etmoqda. Xudo xohlasa, barcha turdagi avtomobillarga metan, propan, gaz установка xizmati mavjud. Onlayn dokumentlari bilan eslatib o'tamiz, offlayn emas, onlayn dokumentlari bilan bazaga kiritib bergan holda установка qilib berildi 65 talik gaz balon. Barcha bonuslari ichida. Programma, прошивка, motor, коробка, pultda заводящий tablosiga, suv datchigigacha qilib berildi, do'stlar. Hamma xizmatlari bilan birgalikda. Qo'yilgan jihozlarimiz bilan bitta-bitta tanishtirib o'tamiz. Блок управления miz original Polshada ishlab chiqarilgan Alex Optima Pico блок управления si установка qilindi. Elektron sistema, map datchik, suv datchik, включатель gacha Polshaniki hisoblanadi. Форсунка miz Ryan, итальянский original форсунка установка qilib berildi. Reduktorimiz original Atiker турецкий reduktor установка и fragment итальянский шланг lardan foydalanadi. Kimga shunday sifatli, ishonchli va tezkor xizmatlar kerak bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Bu komplektatsiya narxi kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada albatta plyus qoldiring, shaxsan o'zim sizga javob yozib o'taman. Barcha bonuslar ichida, eslatib o'tamiz, onlayn dokumentlari bilan birgalikda bo'ladi. Sizdan yagona faqat talab qilinadigan narsa kanalimizga obuna bo'lish va yagona darchani ruxsatnoma olish bo'ladi, xolos.